Kimda kim bir kunda 100 marta "La havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim" deydigan bo'lsa, butun umr kambag'allik nima ekanligini bilmay o'tadi. Agar Alloh sizga ne'matlar bersa, "Alhamdulillah" deb ayting. Allohga hamdlar bo'lsin. Mabodo gunohlaringiz ko'p bo'lsa, "Astag'firulloh" deb ayting. Allohga tavbalar qilaman. Mabodo Alloh rizqingizni kechiktirsa, "La havla va la quvvata illa billah" deb ayting. Allohdan boshqasida kuch-quvvat yo'q. Barcha kuch-quvvat Allohnikidir. Bomdod namozidan so'ng bor yo'g'i bir marta "La havla va la quvvata illa billah" deb aytgan odam 99 ta balo ofatdan omonda bo'ladi va bu balo ofatlarning eng kichkinasi qalbda tinchlik va xotirjamlik yo'qligidir.